shu sen jaydarni boqib hech foyda ko'rmadim-da, sen o'rningga sotdor mol boqqanimda undan ko'ra tez qochgan bo'lardi. Agar sizning ham mollaringiz xuddi mana shunday qochmayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Buni sizga hozir yechimini ko'rsatamiz. Sigirlarda qisir qolish qolmasligi zotiga umuman aloqasi yo'q. Asosiy muammo zotdor bo'ladimi, jaydar bo'ladimi, urg'ochi hayvonlarda E hamda selen vitaminlar yetishmovchilik hisobiga kelib chiqadi. Bunda birinchi navbatda bizga tarkibida E hamda selen saqlovchi, ya'ni E selen vitamindan muskul orasiga 10-15 ml mana shunaqa gavdaga qo'llaniladi. Agar droje bersang, mollarga qochadi deydi. Bu qanchalik to'g'ri? Aynan mana shunaqa savol beradiganlarga tarkibida tozalangan droje polisakaridi bo'lgan Dastin preparati muskul orasiga bundan ham 10 ml qo'llanilsa, yaxshi natija beradi. Xuddi mana shunday qochmayotgan sigirlarga E selen hamda Dastindan birgalikda 5 kun oralatib maksimalni 4 marta inyeksiya qilinsa, qisir qolish xavfini kamaytiradi va davolab beradi. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, videoni xuddi mana shunday moli qochmayotgan do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Va albatta sigiringizni shu preparatlar yordamida emlab qo'yishni unutmang.